yaqin yaqingacha fransiya eski yadroviy reaktorlardan voz kechishni rejalayotgan edi prezident emmanuel Macron 2035 yilgacha o'nlab reaktorlarni yopish kerakligi elektr energiyasi ishlab chiqarishda yadro ulushini keskin kamaytirishga chaqirib kelayotgan edi biroq bugun vaziyat boshqa Ce que nous avons à bâtir aujourd'hui. hozir oldimizda turgan vazifa fransiyaning yadro sanoatini tiklash deydi makron yashil energiyaga sarmoyani oshirish bilan bir qatorda deydi prezident kelasi 10 yillikda 14 tagacha atom stansiyalari quramiz belgiya ham atom energiyasidan voz kechish rejasini kechiktiradi ikkita yadro reaktori faoliyatini yana 10 yilga uzaytirmoqda polsha va ruminiyaning e'tibori tez va arzon qursa bo'ladigan kichikroq zamonaviy reaktorlarda britaniya <laughs> mavjud eski zavodlardan voz kechib yangi avlod atom stansiyalarini qurishni boshlaydihozirgi <laughs> global energetika bozoridagi vaziyat rossiyaning ukrainadagi urushi mamlakatlarni o'z rejalarini qayta ko'rib chiqishga import qilinadigan energiya manbalaridan voz kechishga undamoqda deydi Brent vanner xalqaro energetika agentligiga ko'ra talabni qondirish va iqlim bobida belgilangan maqsadlarga erishish uchun yadro sanoati ikki barobar kengayishi lozim ayniqsa yevropa ittifoqi rossiya neft va gaziga muqobil manbalarni topishi kerak deya bosim ostida yadroviy energiyani ittifoqning toza manbalar ro'yxatiga kiritish uchun xususan fransiya lobichilik ishlarini olib bormoqda yadroviy energetika yevropaning uglerodsiz kelajak tomon qadam tashlashi uchun vositalardan bittasi xolos deydi vaner so qator sweet... texnologiyalarga tayanishga to'g'ri keladi definitely... qayta tiklanuvchi manbalar birinchi o'rinda hozirda shamol va quyoshdan quvvat olish juda arzonlashgan deydi suhbatdosh biroq ayrim mamlakatlar atom energiyasidan voz kechishga qaror qilib bo'lgan energiya bobida rossiyaga tobea germaniya birin ketin inshootlarini yopmoqda qolgan uch stansiyani yil oxirigacha yopadi atrof muhit faollari fikricha fransiya ham shu yo'ldan borish kerak Yes, there is an alternative. muqobil variantlar bor shuning uchun yuz foiz qayta tiklanuvchi manbalarga sarmoya qilish lozim bizning nazarimizda yadroviy energiya xavfsiz emas deydi zeli viktor yaponiyaning fukushima zavodidagi halokatdan beri deydi ekspertlar yadro sanoatida xavfsizlik ancha yaxshilangan ammo reaktorlar harbiy hujumlarga qanchalik chidamli ekani hozircha noaniq yevropaga energiya hozir kerak yangicha modelda qurish qisqaroq vaqt oladi lekin bu baribir bir necha yil degani yana bir muammo yadroviy chiqindidan qanday qutulish? qutulishchiqindi inshootini qurayotgan bitta davlat bor yana ikkita mamlakat yaqin orada qurilish boshlaydi dedi Brent vanner quyosh va shamoldan quvvat olish hozircha cheklangan vodorod energetikasi esa endi rivojlanar ekan atom yevropada hali o'nlab yillar energiya manbalaridan biri bo'lib qolishi mumkin liza brayn shohruh hamro amerika ovozi uchun